Banantay götürüp alıp Majnun Tog haqida qo'shiq aytyapsiz. Ha, buni qarang. Hamma uyda, biz syomkada, to'g'rimi? Ha? Sardor ham yo'q, o'g'illik bo'lgan. Kela olmaydi u kishim. O'zi hech bir boshlovchilik kelgan, yonimga partnyor yalchimadi, yalchimadi. Shu qororoq, tili chuchiroq bo'lsa yaxshi edi. Nimaga deying? Mana aybim bilinmaydi, yutib ketaman, ha? Ranoni qarang, kamiga yozganini. Bugungi mehmonimiz huquqshunos, futbolist. Men futbol haqida nima bilaman? Aslida, ha? Futbol haqida. 10-0 O'zbekiston yana hammani xursand qildi deb qo'ya qolaman, bo'ldi. Futbol haqida Kozim aka rosa gapiruvdilar. Faxriylar bilan o'ynayman dedilar. Ana shu odam bo'lib qolsa bormi hozir, yonimda partnyor bo'lib. O, Kozim Qayumov deganlar bo'lib qolsa bormi? Bugungi mavzuga juda ham mos boshlovchi bo'lgan bo'lardilar. Eng gullagan yoshlik cho'l. Yo tovba, assalomu alaykum. Kozim aka keldilar, ey. 21. asır şunaki aparat yaratılgan ekan da. Oylagan narsa lop etib yoningdan chiqib qoladi. Endi sizlar chaqirasizlar, men kelmaymanmi? Qandayaningizlar sog' bo'lsin. Tuzumsizlar? Bizlar bugungi mehmonimiz ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Huquqshunos. Futboldan chiqqan huquqshunoslarimiz bor ekan. Ular haqida bir mavzu lavha tayyorlaganmiz. Xudo xolasa bugungi ko'rsatuvni hamma uyda dasturini ikkalamiz olib boramiz endi ustoz shogird. Xudo xolasa. Endi ko'rsatuvimizni mehmonlari ham kutib qolishgandir. Asosiysi muxlislarimiz kutib qolishdi. Bu boshlovchiga hech yoniga partnyor bitmadi, bitmadi deb o'ylashib o'tirishdi. Mana xudo xolasa sizning ustoz bilan birgalikda ustoz shogird olamiz. Albatta. Endi mehmonlar siz taklif qilgan ekansiz. Ha, mana. Kutib olamiz, xudo xolasa. Mehmonlarimiz kelishgan, hammaga ma'lum, mashhur futbolimizni ko'zga ko'ringan bir futbolchilardan. Furqatbek Esanboyev, marhamat. Va mana yana bir futbolchimiz, ham bir Shukrlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hayajonda Kozim aka o'ylab turgan narsam yonimda paydo bo'lganligi uchun hayajonlandim. Tomoshabinlar bilan ham salomlashdim. Kecham hayajonlanmang, kecham. Assalomu alaykum, hamma uyda dasturni kuzatib o'tirgan aziz muxlislarimiz. Bu boshlovchiga hech sherik yolchimadi deb kutib o'tiruvdinglar. Men o'ylagandan da a'lo darajada ustoz, mana bugun boshlovchilikni ikkalamiz ustoz shogird olib boramiz. Men Ahrorbek birgalikda mana bugun do'stlarimizga taklif qildik. Tomoshabinlarimizga assalomu alaykum. Oila davrasida o'tirib, mana bugungi ko'rsatuvimizni ko'rayotgan insonlar. Choy olib kelsam. Ya albatta, albatta, albatta. Savollaringizni boshlab turasiz. Men qo'shilib ketaveraman. Choydan boshlanadi, keyin uyog'ini davom ettiramiz. Xo'p bo'ladi. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Sizni salomat, salomat bo'ling. Ahrorbek, sizni ishga qo'yamiz endi. Yo'q, bemalol xizmatga. Men endi boshlovchilik huquqimdan foydalangan oldim. Birinchi savolni berib ketsam maylimi shu orada? Mayli. Uchalinglarni nima birlashtirgan? Aynan futbolmi yo undan oldin qadrdonmi deylar? Shu savollarga javob berib ketaversanglar, men endi sekin choyni quyib eshitib turaveraman. Ustoz? Avvalam bora, assalomu alaykum. Kozim aka bilan bizani birlashtirgan narsa 79-78 yillari yosh bola edik, endi futbolni o'ynab Paxtakorda Bostonda o'ynab yurgan paytlarimiz. Kozim akam o'sha paytda taniganman. Kopti tepkanini ko'rib, bu odam o'zini ishidamikan degan savolam tug'ilar ekanda, yaxshi o'ynardilar Kozim akam. Bu do'stimiz bilan biz birga yoshligimizni o'tgan, ya'ni yoshligimizda bu Samarqandda o'ynagan bo'lsa, biz Toshkentga qarash yurganmiz, maktablarimiz futbol maktab. Shu bizani biriktirgan. Vaqt o'tib, do'stona ham bo'lganmiz, lekin har doim bir-birimizga raqib bo'lib o'ynaganmiz. Hozir mana veteranlar nimasiga kelib, bitta komandada o'ynayapmiz. O'sha haligi savolingizga yana men davom ettirib aytmoqchimanki, futbol shunaqangi o'yinki, qaysi kasb egasi bo'lishidan qat'iy nazar, hammasini bir-birining bilan bunday qilib do'stlashtirib qo'yadi. Keyingi savolim endi bu hammalarga, menimcha bir mashhur yumoristimiz, satirikimiz aytganlardek, qachon bu xudo xolasa endi bu futbolni professional o'yinchilar sifatida, faxriylar sifatida bu bir aniq diagnoz qo'ya olasizlar.
Endi nima demoqchiman, birinchidan assalomu alaykum. Ma'lumki, endi futbolimiz uncha yomon emas, yaxshi. Mana yaxshi komandalarimiz bor, yaxshi o'yinchilarimiz bor. Men endi o'zim fikrimni aytamanki, ishonchim komil. Terma komandamiz shu jahon chempionatiga chiqadi, albatta chiqadi. Xudo xolasa. Mana do'stimizning gaplariga qo'shilaman. Aga chet davlatlarda specialist ishlar bizana trener, ustozlar kelib ozgina yangilik kiritibdi. Hozirgi yoshlarimizga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Barselona taktikasida o'yinlar qilyapti ko'p komandalar. O'sha narsa natijaga yetishishimiz uchun menimcha ancha ishlashimiz kerak, lekin niyat qilamiz. Do'stimiz aytgandek, akamiz aytgandek, O'zbekistonimiz o'sha marojnisiz ham borib kelsak bo'ladi, albatta emas. Erbek, mana siz Samarqandning Dinamo Oliy Ligasidagi futbol jamoasida to'p surgansiz. To'pa to'g'ri. Bu nechinchi yilda bo'lgan? U Qozim aka 77-yildan boshlab 84-yildan yilgacha men shu komandaga mana shu o'ynadim. U paytlarida Dinamo Samarqand juda ham kuchli komanda edi. Doimiy mana shu 2-chi ligada o'ynadi. Zonada 1-o'rinni 3 marta chempion bo'lgan. Qozog'istondan, Turkmanistondan, Tojikistondan komandalar o'ynardi mana shu zonada. Masalan, sport ustasi Rahmatli Sharif Fayziyev o'ynagan bu komandaga. Keyin Aleksandr Masayev, Xurlov juda ham yaxshi futbolist bor edi. Va hokazo, Erkin Vahidov bor edi. Juda ham ko'p yaxshi o'zimiz mana shu Samarqandli futbolchilar bu komandaga o'ynadilar-da. Asosiy mana shu sostavimizda, tarkibimizda Samarqandli futbolchilar o'ynardi. Keyinchalik shu komandada Elbek o'zingiz qolib, keyin rahbar ham bo'lgan ekansiz. 84-yildagacha men o'ynadim, keyin kasal bo'ldim. Doktorlar aytdilarki, sizga mumkin emas. Bu endi jarohat olgansiz. Jarohat olganda, travmada, sariq kasal bo'lganman. 79-79-yilda ham komandaga men o'ynadim. Yoshlar terma komandaga. Juda ham mashhur futbolchilar o'ynagan edi. Masalan, Bilanov, Igor Bilanov. Bilanov 85-yilda Zlatoy myach olgan edi. Lutchi igrok Yevropani olgan edi 85-yilda. Mana shu Bilanov bilan biz mehmonxonada, zborlarda bitta mana shu nomerda yashagan edik. Keyin Radionov Spartakdan, Morozov Spartakdan, Malatsov Dinamo Moskvadan. Da, juda ham mashhur. Valentin Ivanov Torpedodan, da, mana shu bitta komandada o'ynadik bizlar. Stanislav Pehlivan edi Kayratdan, o'zimizdan mana Kosta Novikov bor edi. Yaxshi voспоминаниям бор бу командада. Масалан, мен Польшага бориб 79-yilda чемпионат Европага катнашып, 1-o'rinni олдик. Шу шунинг учун бизга кандидат мастер спорта берган эди. Футбол тугаткандан кейин административный ишке өттүм. Масалан, 97-98-yillarda Динамо Самарканд командага бошлык болдум. Начальник команда болуп иштедим 2 жыл. Кейин мен шу соха боюнча ам давам эттим. Масалан, federatsiyaga o'tdim, Samarqand viloyat federatsiyaga boshqardim. 98-yildan 2005-yilgacha. Keyin 16 yil O'zbekiston futbol federatsiyasida hakamlik va inspektor komitasida ishladim. Shuning uchun futbolga aloqam bor. Endi mana shu yilda o'zim LB mashina qadib o'ylaymanda, futbolni yaxshi ko'rgan inson, shu mehr qo'ygan inson qaysi kasb egasi bo'lmasa qat'iy nazar baribir bu narsani davom ettirar ekan-da. To'g'ri. U shart emas ekan u haligi oliy deydi. Endi qoyil qoldirgani Qozim aka huquqshunos bo'lib ketganligi. Aynan shu sport futbol bo'yicha huquqshunos. To'g'ri, futbolimiz yuragimizda. Savol bermoqchi edim, siz boshlagan yillaringizda o'sha bir gapir bergan edingiz. Haligi sport internetda boshlaganmiz, palonchi-palonchilar bilan deb mashinalar to'g'risida ham gapirib bersangiz, men tomoshabinlarga qiziqdim. Biz endi mana 79-yil portlab ketgan marhum og'aynlarimiz, akalarimiz bilan bir maktabda o'qiganmiz. Germen Stepanovich Titov nomiga qo'yilgan. Shu maktabni bitirganmiz, 78-yil Spartakadalarda uchastuv qilganmiz. 2-o'rinda olganmiz. Birdik Ukraina olgan. Endi o'sha paytlar biz Yerimchuk, Protasov, Litovchenko ularga teng qilish qiyin edi juda ham. Gruppadan bitta chiqqan bo'lsak, lekin finalda 2-0 yutqizganmiz. O'sha maktab 8 yil o'qigan bo'lsam, bitirgandan keyin mana institutga, hozir yuridik masalasida gapirdik, men ham yuridikga kirganman-da o'qishga.
Keyin rahmatli otamiz şu yurist bo'lasan, onayni otasi yurist bo'lgan, falan deb istandi deganda mana yurish chiqmaydi. Gap ochildim. Kapton orqasidan quvurgandan keyin, men qiziqmagandan keyin qiyin-da. Kimsiz kulturistga period qilganmiz. Yuridiskiy. O'sha paytlar juda ham qiyin bo'lgan o'qishga kirish. O'qishim yaxshi bo'lgan. Nimaga desiz, bizani rahmatli onamiz o'qishimiz yaxshi bo'lmasa futbolni o'ynamaysan. Qopdi tepmasdi. Shu hech bir ikki olib kelgan kunim bo'lmagan. Faqat sal xuliganroq bo'lganmiz. Bola bo'lsa bo'ladi deydi-yu, boridan o'zi chiqadi deydi. Bekarga yetilmagan ekan. O'zi futbolchilar, sportchilar hammasi sal to'palanchiroq bo'ladi. Biz yonib turamiz. O'sha 79 o'ynagan bo'lsak, Paxtakorda boshladik. Yoshligimizdan bitta komanda bo'lganmiz ana xayolimizda. Paxtakor deb yurganmiz. O'sha Paxtakordan keyin Bo'ston komandasida 1 yil 2 yil o'ynadim. Keyin o'zimiz haligi 9 ta zonamiz bordi, 2-chi liga deyiladi. Bizani zonamiz 7-chi zona deb atalardi. Eng nima edi? Kuchli, eng juda aniq iqtidorli o'yinchilar shu kelardi. Bir narsani so'ramoqchi edim, har doim meni qiziqtirib keladi bu Elbek, mana siz ham yaxshi bilsangiz kerak bu narsalarni. Komandalarga albatta pul kerak, ularning oziq-ovqati, kiyadigan kiyimi, moyanasi va hokazo. Mana hozir balki unaqa emasdir, shuning uchun deyapsiz. Balki hozir ular ko'proqdir. Men ayta olmayman, bizani paytimizda ham yaxshi to'lashgan. Bizda ilgari mana hozir kontrakt deyishadi, bilasizmi? Bizda ilgari lavz bo'lgan. Shuni biz qog'ozga solmaganmiz, aka. O'sha rahbarlarimiz, katta ishda ishlayotgan rahbarlarimiz kelib, mana unaqa va'da berildimi? Va'da berilgandan keyin o'shani vaqtida qilib berardi, aka. Ustidan chiqishar. Ustidan chiqardi. Va'dasini ustidan chiqardi. Lavz degan narsa bo'lgan. Hozirgi paytga qog'ozga ham solyapti. Lavz ham yo'q. Masalan, sizlarni aytish mumkin emas-ku, masalan, pul uchun o'ynagansizlar deb. O'sha mana hozir aytdilar, vatan urug'i. Patriotizm degan narsa bor. U narsa biz mashinasi uchun o'ynagansizlar, bayroq mana xalqim uchun, shu muxlislarim uchun deb, to'g'rimi? Komandaning shoni uchun. Yolg'on gapirsak noto'g'ri bo'ladi, Qozim aka. Futbol o'ynaganmiz, o'sha shijoatli, kuchli futbol o'ynaganmiz, lekin biz polega chiqqandan keyin bizni bo'lmagan pul masalasida umuman o'ynaganmiz, o'ylagan emasmiz. Vaqti bo'lgan polega chiqqan paytimiz ustozlarimiz shunday o'rgatardi. Polega chiqdingmi futbol o'ynashing kerak. Endi yaxshi trenerlar o'tganda, rahmatli Bugayev Oleg Petrovich Dinamo Moskvada trener bo'lgan. Mani birinchi trenerlarim Goran Grigorovich Daraseli, Nauminkalar, Yachinka, Aranovichlar rahmatlilar bo'lgan bo'lsa, shu odamlardan biz ozgina saboq olganmiz. Viktor Vasilyevich Borisov degan trenerlar. Mana hozirgi Lyotkin hali tirilar, Valitskiy deganlar, shularni ozgina saboqlarini ko'rganmiz, aka. Shular aytardi, polega chiqqaningdan keyin o'ynashing kerak. Agar muammo bo'ladigan bo'lsa, undan ko'ra polega chiqmaganing ma'qul. Nega desiz, polega kelganingizda muxlislaringiz shunchalik ko'p bo'ladiki, ular sani uydagi muammolaring yoki haligi tashvishingni ko'rgani kelgan emas. Ular o'sha haligi ishini tashab, qozmaga choy bering. Bir joydan qochib, anaqa qilib kelishadi. O'yinni ko'raman, tomosha qilib. Kelib turib, sen muammom bor edi, o'ylab tursangiz, qanaqa o'yin bo'lishi. O'yinni ko'rishga keladi, tomosha qilishga deyapsiz. Men hozir bir narsa esimga tushdi. Esimda yo'q, nechinchi yil Furqatbek shu o'yinni ko'rgani keldim. Menimcha birinchi yilgiga o'ynayotgandi. Siz bor edingiz o'sha komandada. Boshingiz bilan o'ynab, bir ikkita golmi, uchta gol urgansiz. Men aytdim, bu qanaqa bo'lgan? Ozg'indan kelgan bir kishi. Shunaqa bir yigit edingiz o'sha paytda bir o'yin. Qozmaga gapingiz bo'lsa, ma'lumot o'rnida aytib ketay. O'zbekiston futboli tarixi haqida katta kitob yozilgan. Aynan Furqat aka bombardimon deydimi, ko'p gol urgan o'yinchilarni mana shu sifatda o'sha kitobga kiritilgan. Aynan bosh bilan. Aynan bosh bilan. Eng ko'p gol urgan inson nechta urgan? 369 ta shunaqa. Oh! O'shanda ham o'sha men tushganimda men o'zim uchun bir inobatga oldimda, yaxshi yigit ekan shu yigit. Boshimdan o'ynayapti deb. Keyin bir 17 yoshingizda, bilmayman, o'sha yilmikin, keyinmi, bir ko'chada uchrashib ko'rishib qoldik, salom berib keldik. Genadiy Dimitsiy bilan birgalikda. Birga shunaqa bo'ldi. Genadiy. Mana endi hozir mana boshimdan o'ynashi mana hozir Ahrorbek aytdilar shunaqa eng ko'p gol urgan o'yinchilardan hisoblanasiz deb. Sizni shogirdlaringiz bormi shunaqa shu boshimni ham mana shunaqa qilib o'ynaydigan? Men mani shogirdim bo'lmasa ham mana Shomurod o'ynayapti. Okay, yomon o'ynayotgan yo'q.
Yani bize oynayan paytımızdaki oyunumuzda az yine bu şeyim oynayan. Ben o vurduğun gollarını görüp yani daim bize anlatıldı. Dvijeni dedi. Kaptaki intiliş halatı da. Cahide durup sakra vuruyor. Harekette. Harekette kaptanın av geçişleri. Yaşlıkımızı islat var adı. Bana darboza ballarının bir mektebi var. Ozuge yereşe bir ustozlari bor. Adilni treneri bor. Alohida individual ravishda shular bilan shug'ullanishadi. Hujumchilar. Nega endi hujumchilar bilan shug'ullanadigan mana masalan Furqat Beyga o'xshagan yigitlar yo'q deyman-da. 20 yil, 21 yil o'ka katta futbolda o'ynadim. 40 yoshga kirayotgan paytim futbol tugatdim. Bu har kimga emas. Hozir endi mana Ibrohimovichlar 39 yoshda o'ynayotgan o'yinni ko'rib havasim kelyapti, o'ynagim kelyapti. Odam o'zini ustida ishlaganini hisobiga. Qotgan ishiga javob bergan hisobiga. Zlatan Ibrohimovich. Mana hozir bu chet davlat to'g'risida gapiryapman. Hozir o'zimizni bolalar, yigitlar ozgina anaqa qilib qolsa muxlislarimiz ya bu qaribdi tomon bo'pti deb gapirishadi. Ha. Bu nimaga? O'zini ustida ishlamaganiga nima bo'ladi? Endi bu narsa ham bor, to'g'ri-yu. Mana masalan juda ko'pchilik o'yinchilar yaxshi o'ynab turgan o'yinchilar birdan yo'q bo'lib qolishadi. Yoki bo'lmasa zaxirada o'tirib qolishadi. Hujumchilar masalasiga kelganingizda boya bir chiroyli savol berdingiz. Bu narsani yaqin bir 10 yil bo'lib qoldi-yu. Yozib ham chiqdik shu masalasida. Nima uchun darvozabonlar bilan ishlaydigan trener bor? Nima uchun fiz podgotovka bilan ishlaydigan trenerlar bor? Ya'ni fiz podgotovka bilan shug'ullanishga lehka atletikadan olib kelyapti aka. Ha. U lehka atletni nima keragi bor? O'sha futbol o'ynagan odam tanasi boshqa dard bilmaydi-da, u tanasidan o'tkazgan futbolist. Nima qilish kerakligini biladi. Mana Beskov Spartakdagi trener, Lobanovskiy bizning ustozlarimiz. Chet davlatdagi nimalar hammasi shuni ikovidan o'g'irlab olib ketgan fiz podgotovkani. Masalan, Lobanovskiy bitta futbolist, yaxshi futbolistdan 10 yil, 12 yil ko'tarib boraveradi. Har yili ko'tarib miqyosigacha boraveradi. Tochkasiga boraveradi, 10 yil, 12 yildan keyin u futbolistdan o'sha dalish ketmaydi deydi. 1-2 yilda kechib yormaydi demak. Kechib yormaydi, 10 yil, 12 yilgacha foydalanadi. Keyin u bolani siqib ham chiqarib bo'lmaydi. Keyin o'sha joydan uyog'iga o'tmaydi. Nimaga? Yaxshi futbolist 10 yil, 12 yil zo'r futbol o'ynar ekan. Furqat aka 1988-yildan 1989-yilgacha Yangiyo'l Xalqobod degan qishlog'i bor. O'shda Sohibkor degan futbol jamoasini oliligida, menimcha Furqat aka 2-chi zona, 7-chi zonasi, 2-chi liga deyiladi. Men sizni yaxshi taniganim. Ben o'sha stadionda o'yin bo'lgan kuni marojni sotardim aka. 5 yaşar bola bo'lganman. 5 yaşar bola bo'lganman, 6 yaşar bola bo'lganman. Marojni, marojdan olib kelganmisiz? Endi Furqat aka o'yin o'ynagan kunlar daromad yaxshi bo'lardi. Yaxshi bo'lar. Hozirgi futboldan solishtirsa bo'ladimi o'sha futbollar? Mana ko'pchilik o'sha paytlarni eslaydiki, yaxshi o'yinchilar bo'lardi. Yaxshi futbolchilar bo'lardi. Nimagadir shunaqalar hozir chiqmayapti degan gaplar bo'ladi-da. Mana hozir solishtirish mumkinmi? U futbolistlarga ham bog'liq-da. Ular mana shu o'zlari o'zi tashabbuslar bilan agar dополнительный treningga chiqmasa, o'zi bilan agar ishlamasa bo'lmaydi-da. Masalan, mana Furqatjon ham menga podjerka beradi. Men aytaman, mana har treningdan keyin biz mana 20 minutmi, 30 minutmi, yarim soat qolib dополнительный тренировка qilar edik da. Hozirgi futbolistlar ham shunaqa qilmasa bo'lmaydi da. Men Ronaldoni o'qidim da, hayotini yaxshi ko'rganim uchun. Uchta narsaga qattiq rioya qilar ekan. Ya'ni ovqatlanish ratsioniga, sportga, uyquga alohida uyg'u berar ekan. Mana shu uchta narsani qozimaga u juda qattiq muntazam Uzatmayın kereli narsalardan bittasi uni xolis muxolamizni charchab kelganingizdan keyin qotib uxlayverasiz. Yo'q. Nazorat qilar ekan shu narsani. Bizani paytimizda 2 mahal, 3 mahal treningovka bo'lgan. Ya'ni ertalab zaryadka bo'lardi 40 minutlik. Ertalab chiqib haliga ozgina practice, turni-purni, haliga bir ikki upraznyeniya, koptoksiz. Tak, ozgina yurib, ozgina tellab kelardi-da biz sport shkolada o'qigan paytimiz. Kirib tez dush qilib, zavtirga borardik, zavtirdan keyin o'qishga ketardik. O'qishda borib 2 soat 3 soat o'qib, o'qishdan keyin birinchi treningovkamiz bo'lardi 11 da. Treningovkani qilib, kelib cho'milardi-da, obedga borardik. Obeddan keyin qaytib kelardi-da, o'qishga borardik. Keyin kechqurungi treningovka bo'lardi. Kechqurungi treningovkadan keyin polni kelib, ujinga borardik. Hammasiga aralash qilib borardik-da, lekin bu orada 2-3 mahal bo'linadigan bo'lsa, 4 mahal ovqat yesak, 3 mahal pashta shug'ullanardi. Uni me'yori shunday ediki,
siz hazır so'radingiz-ku 2 soat 3 soat bo'lsa, bir kunda 40 minut, 1 soat 20 minut, 1 soat 30 minutda ular shunga o'rab keladi aka. 3 soat ishiga olib keladi. Bu yoshlarimiz ishlaydigan. Ya'ni ko'proq teoretik emas, ko'proq praktika beriladi aka. Teoretik savollar bo'lardi, ya'ni suhbatlashish bolalar bilan. Ertalab bizani trenerlarimizni ko'plar filosof bo'lib qolgan. Hozirgi trenerlarimiz filosof qilish kerak emas, psixolog ham bo'lish kerak. Bilasizmi, 20 ta bola, 20 ta bolani xarakteri 20 xil. Kimgadir iltimos qilish kerak, kimdir qattiqroq turish kerak. Endi bor shunaqalar, men o'zim hayotimda bo'lgan narsada men xudoy taolo oldim hayron bo'laman bu bolalarga. Yaxshi ko'rgan qiz boshqasi turmush chiqyapti degan. Bola futbol o'ynamayapti. Buni ma'lum qilish kerak. Bu hayot. Ukam, bu mana hayot to'xtab qolmaydi. Men u bola hozir men eshitadi. Men to'chni bilaman. Nega siz hech qanday pirdachalarni qo'yarmaydi? Yaqindagan uchrashuvda men aytdimki, nima bo'ldi desam, hakam ikkita uchta bolali bo'lib qoldim, xudoga shukr. Jufti bilan yaratgan deb. Futbol tashavorgan bo'lardingiz. Ha, endi tugatdi o'zim. Tugatdi o'sha yildan keyin tugatdi o'sha futbolni. Masalan, nemis trener kelib ketdi, Gödde. Bordi, keldi-da, tomosha qilib ketdi. O'zbekistonda edi, Braziliyaga o'xshab dedi, Cherizadin dedi, o'g'il bolalar dedi, futbol o'ynaydi. Texnikasi zo'r dedi bolalarni dedi. Yosh bolachalarni dedi. Nimaga bular o'smayapti dedi. Bilasizlarmi dedi? Ha, sizlar dedi, fizika, vinosivis degan narsa bor dedi. Ikkin iroda dedi. Shu narsalar yo'q sizlarda dedi. Nimaga masalan, mana yoshlarimizni 20 tasini Braziliyaga 6 yosh, 7 yosh bolalarimiz 20 tasini Germaniyaga, 20 tasini Italiyaga, va hokazo katta yaxshi futbol o'ynaydigan davlatlarga jo'natib, akademiyasiga jo'natib, bir 17, 16, 17 yoshidan keyin qaytarib olish mumkin-ku ularni. Ularni bemalol masalan boshqa komandalarga, masalan boshqa jamoalarga oladi o'yinini ko'rib, katta-katta pulga. Nimaga shunaqa ishlar qilinmaydi? Yo'q, men noto'g'ri fikrlayapman. Bu bunaqa mumkin emas. To'g'ri fikrlayapsiz. Men bu savolingizni o'zi kutuvdim, Kozim aka. Bir gaplashganimizda menchi ekamiz sport qilib qoldik. Bu narsa qo'yilganda Filippin davlati kichkinagina davlat edi. 12 tam 13 ta bolasi Germaniyada 3-4 tasi, Barselonada, keyin Italiyada ham 3-4 ta bolasi. Shu bolalarni yig'ib kelib bizani davrimizda o'ynaganimizda 13 ta 14 ta urardik shu komandalarga. Hozir ana unda 1-0 ga yutib, Filippin 5-0 deb zo'rg'i 1-0 ga yutdik. Agar eslasang o'rta. Shu bolalar chet davlatda o'shalar o'qib kelyapti-da, o'sha yerda ozgina saboq qilyapti. Shu bolalar futbol o'ynab ketdi-da. Ma'liki o'zimiz tilda gapirganda ayiq polvonga konfet bersang, WhatsAppda olib aylanaveradi-da aka. Keyin u bola ustozimi o'shaligi boqayotgan, agar konfet bermasa WhatsAppda aylanadi. Konfet beram ekan. Buni avtomat. Avtomatizatsiya. O'sha narsaga kirib qoladigan darajaga bo'lish kerak. Bu bolalarimizni tarbiyalashning hozimaki bir chiroyli gap gapirdingiz. Bu narsani men rahbariyatimizga gapirgandik. Gapirgan paytlarimiz shu narsalar bo'lgan. Buning uchun bizani rahbariyatimiz sport federatsiyalarimiz pul ajratish kerak. Buni ota-onani hammasi ham iqtidorli bolalar bor. Kambag'al oila qurbi yetmaydi. Endi Elbekiga savol o'z-o'zidan. Endi futbolchilarimiz, o'yinchilarimiz, sportsmenlarimiz o'z-o'zidan haq-huquqlari bor. Sportivniy kontrakt tuziladi mana komandaga. Kontraktning ichida hamma huquqlari bor. Majburiyati ham bor, huquqlari ham bor. Albatta yozilgan. Mana shu o'zi ham kontraktda konsepsiyasi bor demak. Konsepsiyasi ham bor. To'ppa-to'g'ri, rahmat sizga. Hammasi yozilgan. Men ilmiy tomondan bir isledovaniya qilib va boshqa mana shu munosabatlari, sport munosabatlari bor. Shunga e'tibor berib, shuni monografiyani men tayyorladim. Endi rus tilida yozilgan, chunki dissertatsiyam ham rus tilida, pravovoy regulirovaniye sportivnikh otnosheniy. Bu O'zbekiston tarixida birinchi marta. O'zi bu narsalar o'zi muammo edi. To'ppa-to'g'ri. Ayniqsa mana shu munosabatlar sportchilarni haq-huquqlari, jamoalar bilan kelish va hokazo, mana hammasi yuridik ravishda, yuridik poydevori qo'yildi desak xato bo'lmaydi. Iloyim mana shu yozgan narsalaringiz ishlasin, amalda bo'lsin iloyim. Shuni aytaman-da Kozim aka, mana oddiy Yevropa futbolini, futbolchilarini oladigan bo'lsak, ularning sportivni yuristlari ham mashhurda. Mana oddiy Messi bilan o'sha klub o'rtasidagi huquqlari ommalashib ketadi. Bir futbolchilarimiz agent bo'lsa ham, u qanaqadir noqonuniy ravishda ishlaydi-da. Masalan, mana shu boshqa chet davlatlarda ularda
zakonlı degan şu agentleri bordi çünkü onların ki lisansiyası bor. FIFA tomonidan, UEFA tomonidan. A bizda hozir shunaqa narsa yo'q. Ko'pchilikni qiziqtiradi futbolchilar rafiqalari kim, farzandlari nechta? Nimaga rafiqalari bo'lib ketdingiz? Rafiqalari ko'p bo'ladimi yo rafiqasi demadingiz-da? Ikki kishi o'tiribdi. Yo'q. Odatda so'rashadi-da, rafiqangiz nima ish qiladi? Farzandlar ikkita, o'zim aka. Ikkita o'g'lim bor. Ha, futbolchi. Yo, ular endi futbol o'ynamaydi, lekin qiziqadi. Mutaxassisligi boshqa. Katta o'g'lim Amerikaga borib, maktabni tamomladi. U paytlarida programma bor edi, mana shu ingliz tilini yaxshi bilar edi. Shu bilan Amerikaga borib, 9-10 klassda u yerda o'qib qaytdi. Keyin qaytgandan keyin Westminster universitetiga kirdi o'qishga. Международный экономика degan fakulteti bor ekan, shuni tamomlab keyin Shvetsiyaga borib, Malmö universitetida aspiranturani tamomladi. Hozir mana xudoga shukr, ming bor Samarqand davlat universitetida международный отделда ishlaydi. Да, ikkinchisi endi Azamat. Lekin sport tashami deding. Yo'q, endi u velosipedchi, velosipedchi. Ha, yaxshi. Qatdi? Qo'rqatganmi? Sizni katta o'g'lingizni bilaman, futbol o'ynashini. Shaxboz degan o'g'illari ham futbolchiligini biladi. Shaxboz. Erkinov Shaxboz. Bu ikkinchi o'g'lim. Shaxboz ikkinchi farzand. Ikkinchisi, undan kattasi bor. Shahzod. U endi sportga qiziqqan 3 yilmi qatnadi, WhatsApp'dan yo'qotib keldi. Bu tushun yo'q. Endi badanda bo'lsa o'ynaydi, do'stim. Buni hozir uni majburlash kerak emas, mana do'stim hozir chiroyli gap gapirdi. O'sha paytlari shunday bo'lgan ekan. Kichkinasi o'zi harakat qildi, keyin ozgina yo'nalish berdik. Hatto rahmatli Adam tirikligida familiyasi Esonboyev emas, Erkinov. Adamlarni nimalarga qo'rganmiz. Ya'ni vaqti kelganda yonimda o'tirib tas so'kuvurdi, so'kuvimda ham aka bo'ldi, so'kuvmayin dedim. Sen unda odim aytdimki, bu mening o'g'lim dedi. Mening o'g'lim so'kyapti, familiyasi kimligini bilib o'tiribdi. Lekin mening o'g'lingni bilmayapti. Muxlislar. Ha, bu joyda unday ekan, bunday ekan. O'zim o'tirasmi yo'qmi deb o'sha paytlari, ya'ni o'zingi bolangga kritika qilayotgan payt, u to'g'ri kritika qilyapti. Sal oshirib yuboribdi, o'sha yerda bir-ikki o'xray-po'xray qo'ygan joylarimiz bor. Undan tashqari yana ikkita o'g'lim bor. Bunyodkorda o'ynaydi Shahboz. Ha, bunyodkorda o'ynaydi hozir. Futbolga qiziqadigan o'ynaydigan. O'ynaydigan. Kichkinalari. Kichkinalarim bor, Hasan Husonlarim. Ular Paxtakorda ozgina turmoqda. Hozir Odir juniorda o'ynayapti. Ya'ni mashg'ulotlarni o'shda o'tkazyapti, musobaqalarga qatnashadi. Xudo xolasa nasib qilsa, o'sha aytgandek badanda bo'lsa o'ynaydi. Hasanbek ham o'ynayapti yaxshi o'kin. Ha. Boshda zo'r o'ynayapti. O'zi o'ylagandek aniqa chiqishlari, operajeniga o'ynash. Endi har xil individual ravishda o'zingiz bemalol shug'ullanishingiz mumkin deyman-da farzandlar. Men ham bir narsaga hayron bo'laman. Otadan olish qiyin ekan. Bilasizmi, bola sizga kak trenerda emas, ustozga qaragandek qaramas ekan-da. Ming futbolni zo'r bilganim bilan qop ko'raman. Nimagadir meni kech kirmaydi. Shuning uchun boshqa trenerni gapirgan trener mana bunaqa dedi, mana bunaqa deb tursa, yo tobog'idan biladi. Murabbiy yaxshi bo'lsa kadr futbolchi ham yaxshi bo'ladi. Masalan, men eslaymanda, o'zimiz trenerimiz bor edi, Yegorov. Vladimir Anatolyevich bor edi. O'zi ko'rsatardi-da bizga, как вот бить по мячу, nima qilish kerak, qanday pas berish kerak, qanday to'xtatish kerak, qanday qarash kerak, qanday videniya qilish kerak, chap oyog'idan, o'ng oyog'idan, boshi bilan hammasini o'zi ko'rsatardi. Nima uchun shuni aytaman? Chunki o'zi futbolni bilardi. O'zi yaxshi sifatli futbolchi edi. Elbek aytganda teoretik emas, praktika bo'lishi kerak. To'g'ri. O'zi ozgina futboldan xabari bo'lsa, amaliyotda. Amaliyotda. O'shani ko'rsatib bilib olish kerak-da. Bizani haligi endi uzoq qilib olmaymiz, 100 tadan bitta chiqadi Mourinho deganlar, tushunasizmi? Mana hozir Chelsea ni olib borgan Mourinho'ni gapirdikganda 100 tadan bitta chiqadi. Qolganlar hammasi o'ynagan, Ferguson ham o'ynagan, chol. To'g'ri. O'ynagan hammasi, tushunasizmi? Nima tushunki? Futbolchi emas. U haligi teoretik bo'lgan taqdirda o'shani sen talab qilasan. Masalan, Yunonni kasb bo'zi tarjimonmi? Tarjimon bo'lgan. O'ynagan, lekin professional ravishda o'ynamagan, professional bo'lmaganda. Qanaqadir bizda shunaqa sluchilar bo'lgan, masalan, 26 yoshmi, 27 yoshida Alek Petrovich Bugayev tugatganda, lekin shu odam ozgina bo'lsa ham o'ynagan. Oyog'i cho'rt sinib ketib, o'sha ilgari unaqa kuchli bo'lmagan, bolt-mozlab qo'yib o'ynamagan, shu bilan tugatgan. Dinamoskada trener bo'lgan. Shu odam kelib bizdan shunchalik talab qilardi-da, biz uni o'shim nimalar demasdik deb bechorani. Lekin futbol o'ynaganimizda yoki o'yin tugaydi, nima, trenovkalar tugaydi, zbor payti olib borib kelardi. Ko'rsam odam bu yoqqa o'tsak ham, bu yoqqa o'tsak ham qo'ymasdi. Keyin vaqt o'tib o'yin o'ynaganimizda o'yin tugardi-yu, charchamasdik.
Nimani hisobiga? Shu odamni biz shunchalik oborib olib kelgan hisobiga. Sportchilarni ham, san'atkorlarni ham uyi bitta chamadan. To'g'rimi? Furqat aka, Elbek aka, qaytga borsa uyib tichamadan-da. San'atkorniki, aktyorniki, xonandaniki va sportsmenlarniki. Sizlar mana chet el safarlariga chiqqaninglarda, o'sha futbol o'ynab yurgan paytingizda yoki mana murabbiylik davringizda, shu gasinsalardanmi yoki shu boshqa davlatga, boshqa shaharga borganingizda qiziqarli nimadir bo'lganmi? Bo'lgan, tashab ketgan paytlar ham bo'lgan. Ha, umuman o'yinchi tashab ketgan paytlar. 80-yillar Boston komandasida o'ynardim. Endi 19 yoshar bola edik, zaryadga asnovada o'ynayman. Zaryadga chiqdik. Ha, bemalol biz haligi yoshligimizda sal shohroq bo'lganmiz degan gapni litichida qamalib qoldimda. Buni haligi knopkasini noto'g'ri bosib qo'yibman, bitta qizil knopkasi bor ekan. Kot yosh, gasinsamsan gasinsada, juda knopkasi ko'p ekan. Bittasini bosib to'xtab qoldida. Mana-mana deyapti. Chomi o'shim. O'zim bosib yuradi, tushatdi, ochilmaydi eshigida, men aytdim. Yo, tavba qildim, qamaldim. Pastga tushgunimcha avtobus ketib qoldi. O'sha kuni dublimiz o'ynash kerak edi, ertasi kuni Astonovamiz o'ynash kerak edi. Keyin shu kuni Kaprov Yakovlich rahmatli, nima Borisov Viktor Vasilyevich, keyin Lyotkin, Axrol akam, hammasi o'zlaricha Dobina keyinchi rahmatli, o'shalar suhbat qurib ha, zaryadga chiqmading, uxlab qoldingmi deb. Endi yoshmanda ichida, masalan, meni o'ynagan odamlarim Magilni, tushunasizmi? Vartada Filatov, Chechetinlar turardi birga o'ynagan odamlarim. Musayev, Faxrida mana bizada vokal, Shirin Slaviklar, tushunasizmi? Shular bilan o'ynaganman. Kim Slavik rahmatli. Boymetov Husan. Shular bilan birga o'ynaganmiz deb ta'kidlamanda. Xristof Aridi ishonishganmi liftda qamalib qolganingiz? Endi ularga gapirib bo'lmaydi. Mandan chodi baliga endi kulishardi o'zlaricha qilib ana qilib keyin yaxshi bo'lsa paytlikda ichida kamera bo'lmagan. Voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Juda ko'p endi hozir ularni aytaversak, o'sha kuni keyin meni men oxirgacha aytib bera olmadim. O'sha kuni meni dublga o'ynatdi. Bu dublga o'ynatdi. O'tiribman. Astonovaga ham qo'ymayapti o'yinga. Dubldada asosiy ya'ni dublda Astonovaga qo'ymayapti-da. Xuddi odam ustidan kulgandi. Mani nakazaniya deydimi haligi? Jazolash. Jazolashyapti. Shu kiyim bo'lganmi, davay razvinka qil deydi. Ishonasizmi, razvinka qil degani bu prosta tak hozirgilar razvinka qilsa, nima oyog'ini ko'tarib qo'yadi. Unda u razvinkaga kirmasdi. Bizlarning paytimizda razvinka, ishonasizmi, birinchi taym tugadi razvinka qilyapman. Ikkinchi taym boshlanyapti. Bir 15 minutgacha chaqirmayapti. Hali ham razvinka qo'yaman. Uch tellab pishib ketdim-da. Astrama, Spartak Kastrama degan komandamni o'ynaymiz. Men chiqibman, meni zamina qilyapti, kimdir olib tashladi, dublda meni chiq dedi. Как бы zaryadga qilasan, ertaga Astonovaga chiqishing mumkin. Men chiqyapman, menga o'xshagan bittasi ularda endi travmadan keyin chiqqan ekan. Передний защитник, ya'ni himoyachi, o'rtada o'ynaydigan, ammo oldinda o'ynayman, davo oldinga chiqdi, yordam berdi. 0-0 ura olmayapmiz, yuta olmayapmiz deb chiqdik-da, shu ikki marta oyog'imni koptok tegdi. 5 minut 10 minut. Koptok baranlab keldi, ikkomiz sakradik. Ekamiz sakradikda boshimizga tegyaptida stadionda toq ketgan ovoz kelyapti. Shunda yuziga qaradim, qonab, men bunaqasiga qo'rqib ketdimda. Yo tavba dedim. Sudya yugurib kelib menga sariq beryapti. Skori keldi, voy to'xtadi, skori to'xtadi. U skoriga men ham qo'shib, balnisiga ekamiz olib ketdi. Stadionda uzoq emas. Biz olib kelib tashlagan skori yana qaytib ketdi. Kim bizni olib boradi, kimni olasan? Endi u kastramanlik. Men O'zbekistondan kelganman, qayerga borishimni bilmayman. Anxori bo'yiga tushdimi, gazetadan ko'rib turibman. Shu yerda butsida, tursida, endi sovuq kuzda. Formada. Formada menga. Sekin pastga tushdim, Anxori bo'yiga ketdim pishkov. Men o'zim kirib bordim, boshim baylangan, bor, borsam bo'ldi, hammasi kulishadi. Hozirgi shaxlovchilarni bir yomon manieralarini, yomon bir odatlarini chiqarib olgan bir kamchiliklarini aytib ketsanglar. Hozirgi yosh shaxlovchilarimiz. Birinchidan men nima demoqchiman? Shaxlovchi bizda yomon emas, yaxshi, lekin mana shu eshitgan paytlarda bir ikkita xato qiladi-da ular. Masalan, futbolchilarning noto'g'ri familiyasini deydi. Mandan ham eshitmoqchimisiz?
Ben de ustazımız o şey, akbar hakem doğrusu da yapıramam. Cüleyem şarkı oborgenleri de mazaklardım. Mesela aileylik Murat Rezaev'e mağam var mıydı? Akhir hikmette salam dıp bayasız, akhir hikmette söz ustası bugün de Fırkat hakem kore yaptım eken şu oyunu. Degen paydı, o işte oturup televizyonu kore yapın, kore yapın, vuram yaptı. Kese gaplaşam ben degen ben. Oğlum ötüştü mamiyet buldu, ancağını 6'yı bırgen mi, 6'yı 2'yi düştü mü, elbi. Oyun tamaşağı oturuyordum. Ben de yaparsa, ben gibi oh deyip takal vardı. Ben gibi oh deyip, bitti orada. Lekin iki tuş tamam yedim oldu. Kegenden ki, ben kara, bu da diktirle sen torinli yapır vardı. Sanki hoş, ben gibi yapır vardı. Adas koru atken mi hoş bu? Adas, fakat hem kara oturttu mu kendi vardı da. İfirde. Ben de otası, uyudu otası mı? Ben de bozum futbol oynayken için, talep çanlıyken bize sorayımız o. Çoşanlar yaparken de, kül vardım da. Kuru oturmamdım, o zaman çıdamıyorum ben şuna sallak edildim. Yakışı görüyorsun, Cemal ile var gene. Topa doğru. Avrupa futbolda, yok ki özümüzü futbolda da ettik. Fırkat Hakem'i ki Real Madrid. Ben Real Madrid'e balet kılaman, yani işleken balları, Modric'lerin oyunları var ki, Ronaldo buysa bu mesela. Barcelona'ya balet kılaman var ki, yakışı çıralı futbolga balet kılaman. İlbiyken de çi, yaxşı da, görgen cemalar. Ben de yaxşı cemalar albatta bor, endi bu sababı bor da. Masala bana Angliya'da APL oynagan çempionatta Liverpool komanda bor. Endi sababı nima? Çünkü yoshligimizda, endi o'zingiz bilasiz muzikaga qiziqar edik. Beatles degan grupa bor edi. Şu Beatles bana Liverpool'dan bor edi da, Liverpool'dan. Şu sababı buldu da, şu ayette bana şu grupa Liverpool'dan bir komandaki kuraylayık. Şimdi yaş, biz de sadece yaş edik, 10-12 yaştaydık da, o paytları da. Şu bilen Liverpool'a biz balet kıldık da. Bana şu ahirge bir 15-20 yılda oldun, sastavı cüden küçülüydü da. Mesela Jared degen, playmaker degen, Furkat degen, cüden küçülü futbolist bugün da. Bana şu manierası bana cüden yoktu da. Cüdeyem kuşlu playmaker kıydı da, Jared. Şunu sababa şuna bugün. Aynısı uzaradan uruşlar. Da, topa tur, pas bürgeni. Standartın palajeni de. Standartın palajeni, cüdeyem kuşlu oyuncuydu da. Şunu sababı bu. İlbeyken azı Liverpool'e muhlisliğinin sababını Beatles'e taklit kılıp, yakış korup koyamadılar. Beatles deyen de şunu çalı yakış korup genekez. Liverpool'dan çıkan ne? Liverpool'dan çıkan için. Beatles'tan bir eşitelik yani bana. Asıl bir gem. İşlerimi taşıyam kim oturuptu bana. Yesterday all my troubles seem so far away. Now it looks as only here to stay. Oh, I believe in a yesterday. Sadly, I'm not handsome man I used to be. There is shadow weighing over me. Oh, yesterday, in a suddenly. Yaşlıyın eslatta. Madem çok şu. Badanım cımırlap gittim. Bugün nime savol kutudigilar şu savol berilmadi. Har doim o'sha intervyu bergani borganingizda shu savol kutasizlar, jurnalistlar tomonidan yo boshlovchilar tomonidan berilmaydi shu savol. Qanaqa savol kutudinglar? Menimcha juda ham muhim bitta narsa bor. Endi mana shu chekmaslik, ichmaslik, mana shu boshqa sog'lom turmush tarzida. Mana shu odamlar, mana Qozim aka, Furkat aka, u primer. Yoshlarga, hammalarimizga u primer. Mana shu yoshlarga borib futbol o'ynab, yaxshi o'yinni ko'rsatib, sog'likka qanaqadir plus bo'ladimi, yo'qmi? Albatta bo'ladi. Shuning uchun mana shu savolni kutdim. Yana bir marta aytmoqchiman, hamma mana shu televizorchilarga, hamma shu o'rtoqlarimizga albatta fizkulturaga e'tibor beringlar, sportga e'tibor beringlar. Fakatki ben savol kutuyorum. Ahrobek anca mınca savollar bulduyu. Hamas ki azgın teyip ötüp gitti. Ben özümün prosto müracaatım vardı. Şu bizden muhlislerimizge, yani bolları usup gitken futbolçu, bolecek futbolçularımızge, kadrlarımızge, kabul kuvvetken
iqtidorli kadrlarni tarbiyalab yetkazish. Keyin iqtidorli bolalar o'ynayotgan bolalardan ekzamen olishadi. Ekzamen olganda haligi tanish biluvchi tanish bilish qilib olib kelib, u bolani u bolaga yo'nalish berish kerak. U bolani bilib bo'lmaydi, futbolchi bo'ladimi yo'qmi. Bola o'ynashni xolamayapti, lekin ota shu futbolni yaxshi ko'radi-da, futbolist bo'lasan deb olib kelyapti. Bolani majbur qilish kerak emas-da, tushunasizmi? Bola o'zi borish kerak. Furqat aka, Elbek aka, yana bir bor rahmat tashrifingiz uchun. Faxriylarimiz safida o'sha futbol o'ynashdan hech ham tormaydi, xormaydi, o'sha yashil maydonni har doim ko'rib yuringlar sizlarni. Oraylarda mana Kozim akamni ham ko'ramiz. Juda ham minnatdormiz buning uchun. Endi Kozim akam sizlarni yashil maydonni qo'llab-quvvatlab turar ekanlar, borib futbol o'ynab, sizlar ham xudo xolasa endi Kozim akam hozir sahnada hayllashdan oldinda qo'shuvlarni qo'llab-quvvatinglar, qo'llab-quvvatlab turishinglar so'rab qolamiz. Ularni qo'shuvlariga ham kutmadim, lekin mayli jonli qilib, jonli qilib alohida oldi. Nimaki niyatingiz bo'lsa, muxlislarimizga ko'rsatuvimizning nomi Hamma uyda shou dastur deb nomlanadi. Shunday ekan, uyda o'tirgan hamma qarindoshlarga, oila a'zolariga o'zingizlarni yaxshi tilaklaringizni bildirib qo'ysangizlar. Endi yana bir marta aytmoqchiman, shu taklif uchun juda ham katta rahmat. Endi hammaga albatta sog' salomatlikni tilayman. Hamma sog' bo'linglar, kasal bo'lmanglar, sport bilan shug'ullaninglar, fizkultura bilan e'tibor beringlar. Fizkulturaga shu tilagim shu. Rahmat. Rahmat. Avvalambor rahmat. Tilaklar ham yaxshi bo'ldi. Taklif qilganlaringiz uchun Ahrobek, Kozim aka, futbol o'ynab, doim futbol o'ynash kerak. Futbol o'ynab yursa hech kim ishasasini yo'qotmasa kerak. Bizani olchimiz oldin bo'lsin. O'zbekiston futbolimiz iloyim rivojlanib, yaxshi kunlarda o'tirib valeshilik qilaylik, muxlislik qilaylik. Muxlislarimizni yana stadionga qaytaraylik. Tilagim shu. Rahmat sizlarga. Sog' salomat bo'linglar, omon bo'linglar doim. Yana bitta kichkina anaqa bor, sovg'amiz bor. Kozim aka, mana shu uzun kitobni sizga bir sovg'a qilmoqchiman. Rahmat, Elbek. Rahmat sizga katta, juda ham katta rahmat. Rahmat. O'zimiz do'stimiz, mana Furqat aka ham bitta sovg'a qilmoqchiman. Mana sizga ham bitta sovg'a. Rahmat. Salomat. Rahmat, sog' bo'ling. Kozim aka, ko'rsatuvimizga bitta chiroyli qo'shiq bilan yakunlaysiz. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Jonim bilan. Sizlaganim bilmaysan, holingni turmaysan, go'zalliging bilmaysan, yuzi qirmiz dilbarsan. Sizlaganim bilmaysan, yuzi qirmiz dilbarsan. Seni deya kuygayman, umrimni bash etgayman. Seni deya kuygayman, Bahşet değmen Nazanın sen güzelsen Dünya üstünü gelgülüm Nazanın sen güzelsen Dünya üstünü gelgülüm Güzelsen, güzelsen Nazanın sen güzelsen Güzelsen, güzelsen Nazanın sen güzelsen Güzelsen, güzelsen Nazanım sen güzelsen, güzelsen, güzelsen. Nazanım sen güzelsen. Ey geçe. Rahmet, sağ ol öyle. Asıl bir kurzun başıydı, barbar hayacan barıdı. Hayacan bugünü tomoshabinni hurmat qilyapsan degan ustozlarimiz shuna qanga o'rgatishgan bizga. Chiroyli ko'rsatuv bo'ldi, chiroyli dastur bo'ldi. Darvoqa hamma uyda ko'rsatuvini bugungi yaqindan yordam bergan hamkori Diyora Ziyoda restoraniga o'z minnatdorchiligini bildiradi. Tavsiya qilib qolamiz, oilaviy kelib, chiroyli oilaviy tadbirlarni o'tkazishingizni. Shundoq Yunusobod 19 da. Asilbek, chiroyli musiqa bilan This is the best place to find the lovers at the bar where I go. Me and my friend, it's a table and chat to the first and it takes slow. You come on a week, sets up the conversation, just me, trust me, give it a chance. I'll take my hands and top, pen on my jukebox, and then we start to dance. And I'm single like a girl, you're my vibe, won't you love? You'll always thank me for somebody like me.
coming and follow my lead. I may be crazy, don't mind me, it's a boy. You know I want your love. Your love was sent before somebody like me. Coming and follow my lead. Coming and follow my lead. Ooh, my love is a shape of you. We push and pull like a magnet. But my heart is a falling too. And my love is a body. Last night you were in my room, and my pictures smell like you. Every day this guy reads something brand new. I'm in love with the shape of you. Hozir Asilbek aytgan qo'shiq ma'nosi hamma uyda dasturini o'tkazib yubormang degani. Rahmat, o'tkazib yubormanglar. Sardor alam qilsin.